6 sinf 17-mavzu qadimgi Xitoy sivilizatsiyasi. Xitoyda odamlar milod avvalgi 3000-yillar atrofida Xitoyning Huanghe va Yansi daryolar bo'ylariga kelib o'rnashib dehqonchilik bilan shug'ullangan. Yansi va Huanghe daryolarida. Huanghe daryosi bo'yida Xitoydagi eng qadimgi davlat shakllanadi. Bu Shan davlati milod avvalgi 3000-yil oxirida ilk birlashgan davlat bo'lgan Shan davlat milod avval 3000-yil oxirida shakllanadi. Keyin esa beto'xtov urushlar natijasida milod avvalgi 2000-yil Shan davlatini ko'chmanchi Jizhou qabilasi bostirib kiradigan Shan davlatini qulatib Jizhou davlatiga asos soladi va o'zlarini osmon o'g'illari deb ataydi. Xitoyda qadimdan dehqonchilik yaxshi rivojlangan. Bulardan eng birinchi sholi yetishtirish. Sholi guruch yetishtirishni yaxshi o'ringa qo'ygan. Keyinchalik esa Xitoyda choy, xushbo'y o't damlab ichiladigan choy yetishtirish vatani. Keyinchalik esa tutdan ipak va shoyi mato tayyorlangan. Yillar o'tishi bilan Jizhou davlatida ham taxt uchun kurashlar kuchayib, milod avvalgi 8-7 asrda Jizhou davlat markaziy hokimiyati zaiflashadi. Keyin esa milod avvalgi 7-5 asrlar Xitoy tarixida ko'p podshohlik davrlari bo'linib ketadi. Ya'ni Jizhou davlati mayda-mayda davlatlarga bo'linib ketadi. Wei, Shu, U davlatlarga bo'linib ketib, ko'p podshohlik davri milod avval 7-5. Keyin esa milod avvalgi 5-3 asrda o'sha Wei, Shu, Ular kurashadi. Ya'ni butun Xitoyning hokimiyati uchun kurashayotgan podshohliklar davri. Milod avval 5-3 yil. Milod avvalgi 3-asrda esa Sin sulolasi bo'lgan Sin Shuhuande Xitoyni bitta davlatga birlashtiradi. Sin Shuhuandening hukmronlik yillari milod avvalgi 246-210 yil. Bo'lib, u Sinning birinchi hukmdori degan ma'noni anglatadi. Sin Shuhuande degan. U Xitoyni qattiqqo'llik bilan boshqargan. Uning hukmronligi davrida u o'ziga Misr piramidalari kabi maqbara qurdiradi. Maqbarada 37 yil davomida 720 ming odam ishlaydi va 6000 sopol askarlar uni qo'riqlaydi. Ya'ni o'lgandan keyin ko'milish uchun yaratilgan maqbara. Keyin esa Sin Shuhuande hukmronligi davrida Buyuk Xitoy devori qurilishi boshlanadi. U Buyuk Xitoy devorining hozirgi uzunligi 4000 kilometr, balandligi 6-10 metr balandligi, eni esa 5-8 metr tashkil qilgan. Buyuk Xitoy devori Koreya bilan Xitoyning chegarasidan boshlanadi. Sariq dengiz bo'yidan Pekinning shimoliy qismlaridan boshlanib, shimoliy Buyuk Xitoy devorining shimoliy qismida Gobi sahrosi va uning tugash qismida esa Taklamakan cho'li va Kunlun Tibet tog'larigacha tutashgan. Bu Buyuk Xitoy devorining qurishidan asosiy maqsad xitoyliklar shimolda, ya'ni Mo'g'uliston hududlaridagi Xun va ko'chmanchi qabilalar hujumlaridan saqlanish maqsadida Buyuk Xitoy devorini qurgan. Buyuk Xitoy devorini qurgan bilan Xitoy uni himoya qiladigan askarlarni tarbiyalay olmaydi. Sababi ko'pgina Buyuk Xitoy devoridan o'tib ketgan ko'chmanchilar ularni askarlarni sotib olib o'tib ketgan. Keyin esa bu yangi 6 kitobida yozilmagan ma'lumotlar eski kitobda bor edi. Milod avval 206-yilda esa Lyuban qo'zg'oloni bo'lib tagini Sin davlati qulatilib, o'rniga Han davlati o'rnatiladi. Milod avval 206-yil. Keyin esa Han davlati milodiy 220-yilgacha hukmronlik qiladi Xitoyda.